Selam aleyküm. AOP derslerimizde devam ettirəmiz. Bugünkü mövzuyumuz AOP'nin üstünlərdən biri bölgen, yəni axırki üstünü, yəni 4-cü üstünü abstraction haqqıda bölədi. Hop, AOP'ya qaytadigan bolsak, yəni biz AOP'nin 4 üstünlərdən qaysılarını gördük, encapsulation'ı gördük, inheritance'ını gördük, polymorphism'ını ham gördük və axırkisi, yəni 4-cüsü bugünkü mövzuyumuz abstraction bölədi. Abstraction haqida adashmasam yoki inheritance yoki bir polymorphism darslarimizga kirish qismida o'sha bir taqqoslab o'tib ketgan edik. Agar eslaringda bo'lsa albatta. Ana endi abstraction o'zi nima? Bir misol oladigan bo'lsak, agar abstractionga bir aytgandikki, design tarafdan qarasak yaxshiroq tushuncha bo'ladi degan edik, to'g'rimi? Abstraction, ya'ni design taraflama qarasak. Design taraflama qanday endi desak, misol uchun bankomatga borib bir pul yechishni misol olaylik. Bankomatga borganda nima qilinadi? Plastik karta solinadi, parola kirgiziladi va o'sha pul yechish qismi tanlab, misol uchun miqdori kiritiladi. Bo'ldi, bizga o'zi ichida qanday jarayon bo'layotgani bizga noma'lum, bizga ma'lum bo'lgani bu bizga pul qaytarib beradi. Ya'ni bizni pulimizni naqd ko'rinishga, cash ko'rinishga keltirib beradi. Ana endi abstraksiyaga shu bir misol bo'la oladi. Ya'ni uni orqasida pulni qaysi pulni san, ya'ni pulni qanday sanayapti, orqasida qanday jarayon bo'lyapti, bu bizga abstrakt holat. Bizga ma'lum bo'lgan buni ko'rinishi faqatgina bizga bu pul yetib beradi. Bo'ldi. Biz shuni bilamiz, uni orqasida qanday jarayon bo'layotgani bizga abstrakt. Ya'ni dasturda ham xuddi shuni bir abstrakt klasslar bo'ladi. Va abstrakt o'sha met property ham bo'lishi mumkin. Abstraksiya asosan klass va metodlarda foydalaniladi va dasturning, ya'ni dasturni eng quyi darajalarida foydalaniladi. Ya'ni eng chuqur qismlari bo'ladi, ya'ni dasturni ko'tarish qismlari bo'ladi, ya'ni o'sha fundamenti bo'ladi. Misol uchun misol keltirsak, fundament g'ishti bo'ladi va hokazo yog'i shiperlari bo'lishligi mumkin. Endi misol keltirsak, ya'ni mana shu fundament qismi bor-ku, asosan shu abstrakt holatda bo'ladi. Ya'ni doim ham emas, ya'ni abstrakt holatda bo'ladi. Biz abstraksiyaga qanday erishishimiz mumkin? Abstraksiyaga interfeyslar orqali yoki abstrakt klasslar orqali yoki bir encapsulation orqali biz abstraksiyaga erishishligimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ana endi biz Visual Studio'ga o'tib, xo'p, project ochish manimcha eslaringda bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu yerda modulsni ichida biz nima ochar edik? Misol uchun car deylik. Mana buni public qilib qo'yamiz, farqi yo'q. Xo'p. Ana endi car biz uchun abstrakt, to'g'rimi? Ya'ni hozir qanaqa car u, misol uchun Chevrolet'mi yoki bir boshqami? Bu noma'lum. Shunchaki bu mashina bo'lib turibdi. Misol uchun biror kishi mashina sotayapti yoki mashina olasizmi desa, qanaqa mashina deydi-ku. Bu abstrakt mashina so'zi o'zi. Ana endi shuni biz mashinani umumiy xossalarini yozishligimiz kerak shunga. Biz abstraksiyaga abstrakt qilishlik uchun bu yerga abstrakt kalit so'zini qo'yishligimiz kerak. Va abstrakt, eslaringizdan qolsin, abstrakt klassdan biz obyekt ola olmaymiz, ya'ni instance ola olmaymiz. Abstraksiya bu abstraksiya. Biz undan bir obyektni olib foydalana olmaymiz. Hop, endi abstrakt klass ochishlik uchun mana ko'rdikki, abstrakt kal so'zini klassdan oldin qo'shib qo'yishlik kerak ekan. Va endi karning umumiy xossalarini oladigan bo'lsak, misol uchun nimasi bo'ladi? Property, string misol uchun brand bo'ladimi? Ya'ni brand deb yozsak, mana buni abstrakt qilib qo'yishligimiz kerak. Mana. Biz abstrakt klasslarni ichida abstrakt bo'lmagan, ya'ni maydonlarni, xossalarni yozishligimiz mumkin. Lekin abstrakt bo'lmagan klassni ichida biz abstrakt maydonlar yoza olmaymiz. Ya'ni shu ko'rinishda. Klass abstrakt bo'lishligi kerak. Mana. Brand abstrakt. Mana name. Misol uchun name umumiy olyapman hozir. Misol uchun balonning razmeri bo'lishligi mumkin. Balon
Balon razmeri misol uchun nima bo'ladi? Shunchaki size deb turaylik, balon. Balon nima edi balon? Esimdan chiqib qoldi, hozir bitta ko'raylik. Nima bo'ladi? Balon desak bo'ladimi bu? Yo'q, boshqacha bo'ladi. Rak bo'lsa kerak. Ha, mana. Wheel. Wheel size. Mana. Balon o'sha razmeri. Ya'ni o'sha nima razmerini aytdik, wheel size. Misol uchun endi umumiy olganda nimasi bo'lishligi mumkin? Rangi bo'lishligi mumkin, to'g'rimi? Abstract bo'ladi. Ya'ni abstract string bo'ladi, to'g'rimi? Va nima edi? Color. Umumiy olganda shu to'rttalasi deylik, to'g'rimi? Va endi misol uchun hop property'da tezligi ham bo'lsin bizga. Speed bo'lsin. Endi bir method bo'lsin, to'g'rimi? Buni ham abstract qilib qo'yamiz. Bo'lmasa bu abstract hisoblanmaydi. Hop. Public misol uchun bizga string qaytaradigan, misol uchun start. Start method bo'lsin. Biz abstraksiyaga erishishlik uchun mana bunday abstrakt yozishimizni qo'yar edik va abstrakt ya'ni methodning badisi bo'lmaydi. Va mana bu yerda ham biz default qiymat bera olmaymiz bularga, mana. Misol uchun. Mana bu ko'rinishda. Abstraksiya bu abstraksiyaligicha qolishlik kerak, ya'ni hech qanday bir default qiymati bo'lmaydi, bu abstrakt bo'ldi. Va methodda ham xuddi shunday, methodni logikasi bo'lmaydi bu yerda. Bu yerda shunchaki method e'lon qilinadi. Buni implementatsiyasi shu klassdan meros olgan klassda bo'ladi. Ya'ni biz inherit qilar edik-ku. Ya'ni shu klassda bo'ladi buni implementatsiyasi. Ya'ni abstraksiya shunday ko'rinishda, misol uchun start va stop bo'lsin. To'g'rimi? To'xtashi, yurishi, misol uchunda. Misol uchun olganda. Hop, bu yerda o'sha name'ini bersin, misol uchun. Bizga stringda name kirib kelsin. Buni ishlatishlik uchun mana bunday ko'rinishda bo'ladi endi, properties bo'lsa. Hop, aytdikki, abstraktdan biz kardan meros ololmaymiz dedik. Mana bu yerda ko'rib o'tamiz, abstrakt klassdan meros olib bo'lmasligini. Mana bu yerga borsalar, ening o'zi xatolikni aytadi. Cannot create an instance of the abstract type deyapti, or interface deyapti. Abstrakt yoki interfeysdan obyekt ola olmaysan deyapti. Ya'ni bu o'sha o'z nomi bilan abstraktsiya. Ana endi kar biz uchun abstraksiya edi, to'g'rimi? Hop. Ana endi bir aniq bir ya'ni bir mashina klassini kashf etamiz endi. Endi nima bo'lishligi mumkin? Misol uchun kardan, ya'ni o'zi karda qismlarga bo'lib tashlasak bo'ladi. Kardan misol uchun Chevrolet kar chiqadi. Chevrolet kardan misol uchun Lacetti kar chiqadi. Lacetti kardan Gentra chiqadi. Va shunga o'xshash har qilib ko'rinish pozitsiyalariga bo'lib tashlab hammasini abstrakt qilsak bo'ladi. Buni o'zlaringiz qilishga harakat qilinglar. Men shunchaki hozirda bir sodda, ya'ni bir o'zi nimaligini bir yaxshiroq bir sodda usulda tushuntirib berishga harakat qilaman. Ana endi misol uchun bundan nima olaylik? Misol uchun Mercedes yoki bir BMW deyilmi yoki BMW, misol uchun X7 deylik mana. Yoki shunchaki X7 deylik, o'zi bilasizlar. Mana X7 misol uchun X7 mashinasini bundan olamiz, ya'ni bu aniq X7lik. Va oldik public deymiz. Mana endi X7 mashinaku bu. Endi biz o'sha mashinani umumiy, karni umumiy xossalarini bunga ya'ni X7 orqali ishlatamiz kan nimalar. Endi bizga mana bu qizil berayotgani bu o'sha implementatsiya qilinmagan, ya'ni abstract method, ya'ni maydonlari bo'lganligi uchun biz buni meros bo'lgan klassda qayta aniqlashligimiz kerak. Bu o'sha implementatsiya deyiladi, ya'ni o'sha badiylarini yozmadikki, shularni biz bu qismda o'sha yozishligimiz kerak. Buni yozish uchun xuddi mana bu ko'rinishda yoziladi, faqatgina abstract bo'lmaydi, override bo'ladi. Misol uchun mana bularni olamiz hozir, ya'ni hamma narsani bitta bitta yozib chiqqim kelmadi hozir, ya'ni juda ko'p, va bularni abstraktlarni o'chirishligimiz kerak.
buni o'chirishlik uchun nima qilamiz? Qaranglar. Buni ustiga bir marta bosamiz va Ctrl H ni, ya'ni H harfini bosamizda mana buni bossak mana bizga o'chirib beradi. Qoyilmisizlar? Ya'ni shu ko'rinishda hamma abstraktlarni o'chirgan bo'ldik. Endi mana bu yerda bittadan chiziq qolib ketdi bizda. To'g'rimi? Endi bularni hammasini bitta bitta o'chirib chiqamizmi hozir? Ya'ni bunday o'chirmaymiz. Buni biz, ya'ni dasturchimiz buni Ctrl orqali mana bunday belgilab chiqamiz mana. Ya'ni Ctrl Alt mana. Mana. Bitta bosamiz, hammasi ketadi. Mana shunday ko'rinishda bo'lardi. Ya'ni override yozmadik-ku bunga. Yana boshqatdan belgilab chiqamiz mana. Ya'ni hop mana over right bo'lan mana ana endi mana bularni badisi bo'lan bu bizga nima qilar edi return qilardi hozircha name ni qaytarib tursin xatolikni shunchaki yo'q qilib turgan yoki throw new not implement exception deb qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bu exception turiga tegishli. Hozircha biz shunchaki return deb yozib turamiz. Mana xatolik yo'q bo'lishi uchun. Mana. Ana endi bizga xatolik ketdi. Ya'ni biz abstraksiyani aniq bir shaklga oldik. Ana endi bizda o'sha xatolik ko'rsatmayapti. Ya'ni xatolik ketdi. Mana bularni endi o'sha default holatlarini berib qo'ysak bo'ladi mana bu ko'rinishda. Mana. Misol uchun default holatda string empty bo'lmasin. Misol uchun black qora bo'lsin. Mana. Default holati misol uchun tezligi ham bo'lsin deylik. Misol uchun 220 default holatda tezligi yoki 280 bo'lishi mumkin. Mana. Misol uchun x7 aniq bilmayman necha aniq yozishim. Misol uchun default holatini 280 dedim. Start deganida misol uchun mana bu yerda aytsinki string interpolation ni esga olamiz endi. Mana. Mana bu yerda name is starting deymiz. 3 nuqta qo'yamiz, ya'ni o'sha bir mashina yurdi ma'nosida kelsin deb shunday qildim. Tushunarli bo'lishligi uchun albatta bular hammasi stopping. Mana. To'xtayapti ma'nosida. Hop, ana endi biz bundan o'sha implement qildik. Implement ko'rdikki, endi mana bunday ko'rinishda bo'lar ekan, to'g'rimi? Ya'ni override orqali biz abstraktni override orqali mana bunday qayta yozar ekanmiz. Va endi qoidalar abstract class mana yana bir abstract class ochaylik, ko'rasizlar. Mana shu BMW BMW misol uchun. Misol uchun BMW ham ya'ni abstrakt, to'g'rimi? Aniq bir modeli yo'q. Bu ham abstrakt. Abstrakt qilamiz. Va buni kardan olamiz. Mana endi bizga nimagadir xatolik bermayapti, to'g'rimi? Chunki biz x7 da olganimizda bizni bularni implement qil, bular abstraktlarni yoz degandi-ku, to'g'rimi? Gaplashib o'tdik. Lekin nimagadir BMW da bu xatolik yo'q. Chunki abstrakt klassni abstrakt klassga inherit qilganimizda implement qilinmaydi, ya'ni uni badisi bizga implement qilinmaydi. Chunki abstrakt kelasi ham. Ya'ni tushunib turibsizlar o'zi abstrakt nima degani. Endi shu abstrakt bunga olib endi BMW ni misol uchun o'zini xossalarini berishligi mumkin. Misol uchun string BMW misol uchun model deb o'zini xossalarini endi bu yerda berishligi mumkin. Buni ham abstrakt qil mana. Ana endi biz x7 ga nima qilamiz? Mana bilan hammasini o'chiraman hozir. Hozircha mana bu ikkalasini olib turing. Mana. Ctrl X bilan. Endi mana bu buni endi BMW dan olamiz biz BMW dan. Mana. Ana endi bizda bu xatolik chunki bu abstrakt emas, biz buni implement qilishligimiz kerak. Alt Enter deb bosamanda. Hop, yoki Ctrl nuqtani boshlaymiz. Mana pas mana bu qismga o'tsak, mana implement qilish qismi bor, mana implement abstract class deyapti. Ana shuni shunday bosaman, hammasini yozib beradi mana. Shu ko'rinishda. Endi boyagi olgani xuddi shu edi-ku. Shunchaki shuni yozib qo'yaman bo'ldi. Endi mana bu yerda mana throw new not implemented exception deyapti-ku.
bu bizga o'sha sesar o'sha tomonidan shunchaki implement qilinmagani uchun, ya'ni compile time'da xatolik keltirmaslik uchun bizga shunchaki bu o'sha exception otib yuboradi, agar biz buni get yoki set qiladigan bo'lsak. Ishlatib ko'rsanglar bilasizlarmi nimaligini. Hali o'sha exception qismimiz bor. O'sha qismda exception nimaligini batafsilroq ko'rib o'tgan bo'lamiz. Exception bu o'sha xatolik. Endi bularni o'chirishligimiz kerak. Bizda qanday yo'limiz bor edi? Control H. Bo'ldi. Ya'ni mana shunday ko'rinishda hammasini o'chirib tashlaymiz. Misol uchun default holatda string empty bo'lsin, to'g'rimi? Misol uchun brand ham hozircha string empty. Misol uchun name ham string empty. Misol uchun color default holatida white. White yoki black farqi yo'q. Hop, ya'ni mana shu ko'rinishda bo'lar ekan va o'sha qoidalarini gaplashib o'tgan bo'ldik. Asosan metod va klassdan foydalanamiz dedik abstraktdan. Abstract klassini abstract klassga inherit qilsak implement qilinmaydi dedik. Va oddiy klassga qilsak implement qilishlik kerak dedik. Mana bu ko'rinishlarda bo'ladi deb o'tdik. Hop. .NET community o'z saytiga kiringlar. Mana bu yerdan abstraksiyani o'qishlaringiz maslahat beraman. Ya'ni o'qinglar abstraksiyani. Abstraksiyani mana bularni o'qib chiqsalaring yaxshiroq, yana ham yaxshiroq tushunib olasizlar. Mana bu yerda berilgan ancha abstraktlar. Nimaga abstrakt? Ya'ni shu ko'rinishida abstraktlar berilgan. Ya'ni bugungi mavzuyimiz shu abstraksiyadan iborat edi. Inshaalloh keyingi darsimizda yana bir abstraksiyaga erishish yo'li o'sha interfeyslarni gaplashib o'tamiz.